Top Academy o'quv markazimizda Ramazon oyiga katta skidlarni e'lon qildik. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, Uzun va Wildberries kurslarida, Rossiyada bo'lsangiz, Ozon va Wildberries kurslarida bizning kursimizda o'qib, biznes sirlarini o'rganishingiz mumkin va O'zbekistondan, Qirg'izistondan hamda Xitoydan olingan optim tovarlardan foydalanib, biznesingizni yurg'izishingiz mumkin bo'ladi. Xitoyda bizning jamoamiz a'zosi bor va zavodni o'ziga borib, Xitoy tilida gaplashib, eng arzon narxlarda Rossiyaga ham, O'zbekistonga ham tovar jo'natib berish imkoni bor va arzon narxda tovar olib, ko'proq foyda olish imkoniga ega bo'lasiz. Ramazon oyida bizning o'quv markazimizda biznesni o'rganib, 30 ta millioner shogirdlarimiz qatorida bo'lishingiz mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh azza va jalla Qur'oni Karimda shunday marhamat qiladi. Astagfirullah. Wa ma umiru illa liya'budulloha mukhlisina lahud-din, hunafa'a va yuqimus-solata va yutuz-zakata va zalika dinul qayyima. Holbuki ular faqat yagona Allohga, u zot uchun dinni xolis qilgan, to'g'ri yo'ldan og'magan hollarida ibodat qilishga va namozni to'kis ado etishga hamda zakotni ato etishga buyurilgan edilar. Mana shu to'g'ri yo'ldagi dindir. Musulmon odam Robbisiga qiladigan ibodatida muxlis bo'lishligi kerak, xolis bo'lishligi kerak. Insonni tashqi holati bu ibodatda ko'rinsa, ichki holati birodalar ixlos bo'ladi. Buni hech kim ko'rmaydi. 2-oyat. Astagfirullah. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahud-din. Zumar surasi. Ey Muhammad alayhisalom. Albatta biz sizga bu kitobni haqqaros nozil qildik va siz Allohga u uchun diningizni xolis qilgan holda ibodat qiling. Xolislikka buyurilyapti. Keyingi oyat. Astagfirullah. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Ayting, men yolg'iz Allohga u zot uchun dinimni xolis qilgan holda ibodat qilurman. 4-oyat. Astagfirullah. Allazi xalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huval azizul g'afur. Ey insonlar, u Alloh sizlarning qaysilaringiz chiroyliroq, yaxshiroq amal qiluvchi ekanligingizni imtihon qilish uchun o'lim va hayotni yaratgan zotdir. U qudratli va mag'firatlidir. Fuzayl rahimahulloh bu oyatni tafsirida aytadi: amal to'g'ri va xolis bo'lish kerak. Sunnatga to'g'ri kelish kerak qilgan amalimiz va bu amalimizdan ko'zlagan maqsadimiz Allohning rizosi bo'lishligi kerak. Ixlos val muvofaqata sunna deyiladi. Amal qabul bo'lishligi uchun sunnatga to'g'ri kelish kerak zohiri va xolis Alloh ko'zlanishi kerak botini. Shunda bu amal qabul bo'ladi. Keyingi oyat. Astagfirullah. Qul innama ana basharum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faman kana yarju liqa'a rabbihi faly'amal amalan soliha va la yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kahf surasi. Ey Muhammad alayhisalom, ularga ayting: hech shak shubha yo'qki, men ham sizlar kabi bir odamdirman. Menga Parvardigoringiz yolg'iz Allohning o'zi ekani vahiy qilinmoqda. Bas, kim Parvardigoriga ro'bola bo'lishdan umidvor bo'lsa, u holda yaxshi amal qilsin va Parvardigoriga qulchilik, bandachilik qilishda biron kimsani unga sherik qilmasin. Allohning rizosi uchun, Allohning roziligi uchun qilinadigan ishda Allohning roziligidan boshqa narsalar ko'zlanadigan bo'lsa, mana shu amaldagi shirk bo'ladi. Demak, kim qiyomatda Robbisining huzurida turishdan umidi bo'lsa, jannatdan umidi bo'lsa, Allohning diydorini ko'rishdan umidi bo'ladigan bo'lsa, qilayotgan hamma ishi Alloh uchun bo'lsin. Tark qilayotgan ishlaridan ko'zlagan maqsad ham Allohning roziligi uchun bo'lsin. Aroqni tashlasam hurmatim bo'ladi, namoz o'qisam jamiyatda hurmatga ega bo'laman. Agar bu qilinayotgan ishlarda Allohning rizosidan boshqa narsa maqsad qilinsa, birodarlar, bu shirk bo'ladi. Muhabbat xatarli mavzu deb aytdik. Endi ixlos undan ham xatarli bo'lgan mavzu. Har kuni ertalab turib ko'chaga chiqib ketayotganda mana shu ixlosimizni yangilab olishimiz kerak. Niyatlarimizni yangilab olishimiz kerak. Chunki amalda qilib turib, unga kuyib qolishlik insonga juda ham alam qiladi. Qilmasdan biror narsaga erishmasangiz, endi harakat qilmadim bo'lmadi-da deysiz. Ammo harakat qilib turib, mehnat qilib turib, qiyomatga borganda bu amallari yuziga uriladigan bo'lsa,
insonga juda ham alam qiladi. Keyingi oyat. Haqiqiy musulmon bo'lgan holida o'zini Allohga topshirgan va haq yo'ldagi Ibrohimning diniga ergashgan kishining dinidan ham go'zalroq din bormi? Axir Ibrohimni Alloh o'ziga do'st tutgan. Bunga o'xshagan ixlosga buyuradigan oyatlar Qur'onda juda ham ko'p birodarlar. Ixlos mana shu narsa. Biz Allohning huzurida martabamiz baland bo'lishligi uchun, Allohga mahbub bo'lishligi uchun ko'p amal qilamiz. Ko'p amal qilishimiz kerak. Ammo payg'ambarimiz ushbu hadisiga quloq tutaylik-da. Ya ma'az, ahlis dinaka yakfikal qalilu minal amal. Rasululloh Mu'oz ibn Jabal roziyallohu anhuga nasihat qilib aytdilar: "Ey Mu'oz, diningizni xolis qiling. Shunda amalning ozginasi ham sizga kifoya qiladi." Ko'p amal qila olmayapsizmi? Bilyapsiz, amalingiz oz. Lekin qilayotgan ozgina amalingizni ixlos bilan qiladigan bo'lsangiz, Rasululloh aytayaptilar, shuni o'zi yetadi senga. Alloh taolo Qur'onda mana shu ixlossiz amal qilganlarning amallarini ahvoli nima bo'lishligini xabar berib aytadi. Astag'du billah. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ko'p amal qilgan, katta amal qilgan, lekin xolis bo'lmagan. Alloh aytadi, zotan biz ular qilgan har bir yaxshi amalga kelib, uni sochilgan to'zon kabi qilib qo'ygaydirmiz. Yo'q qovaradi Alloh taolo. Yo'q qovaradi. Har qancha katta bo'lmasin, agar amal ixlossiz bo'ladigan bo'lsa, sohibiga u foyda bermaydi. Endi ixlos bilan ozgina amal qilingan bo'lsa, mana shu amal o'zini sohibiga foyda beradi. Ikki dunyoda saodat yetishiga sabab bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd ibn Abi Waqqas roziyallohu anhuga qilgan nasihatiga quloq tutamiz. Ya Sa'd, innaka lan tuhallafa fa ta'mala amalan tabtaghi bihi wajhalloh illa izdadatta bihi khayran wa darajatan wa rif'atan. Ey Sa'd, albatta xilof qilmasdan bir amalni Allohning yuzi uchun qilarkansiz, albatta ana shu amal bilan yaxshilik, daraja va martaba jihatdan ziyoda bo'lasiz. Buxoriy va Muslimdan. Ya'ni bir ishni Allohda o'zi yolg'iz Allohni roziligi uchun qiladigan bo'lsangiz, mana shu qilgan ozgina amalingiz bilan darajangiz ham ko'tariladi, martabangiz ham ko'tariladi, yaxshiliklar ham kattasiga ega bo'lasiz. Ixlos, ixlos, ixlos. Ixlosni ulamolar sutga o'xshatadi. Sigir yoki qo'y yoki echki sariq cho'pni yeydi, ko'k cho'pni yeydi, boshqa rangdagi cho'plarni yeydi. Oshqozoniga tushadi. U yerda nima deydi, yiring edi, u yedi, bu yedi, mana shu cho'plar aralashadi. Ichakka o'tadi. Qon, yiring aralash najosatlarning ichidan oppoq sut chiqadi. Sutga o'xshaydi ixlos. Chunki insonni miyasida ham turli riyo, xo'ja ko'rsin, shirk shunga o'xshagan narsalar bo'ladi. Maloishni qilsang baloncha moqta edi, maloish qilsang hurmating bo'ladi. Shunga o'xshagan buzuq, noto'g'ri niyatlarni ichidan xolis Alloh uchun deb niyatni tozalab ish qilar ekan, bo'yiga qorindan sut chiqqandek birodarlar toza bo'lib. Insonda mana shunday pokiza bo'ladi. Juda qiyin narsa bu. Juda ham qiyin narsa. Ixlosli va ixlossiz odam. Bir odam so'rashi mumkin. Men ixlosliymanmi yoki ixlossizmanmi? Qanday bilaman? Savol shunaqa. Mana o'zidan so'rang. Men ixlosliymanmi, ixlossizmanmi? O'ylanmasdan nima deymiz? Ixlosliman deysiz. Har kim o'zi xohlagandaqa, ya'ni qanday bo'lishni xohlagan bo'lsa, o'shunday tasavvur qiladi o'zini. Bizi qori domlamiz o'sha manaqa katta yosh yetagiga shogirdlariga Qur'on o'qitsa, xullas o'sha mayda so'ralarni bergan, o'qib kelgan o'qisa xatosini topaveramish. Mahrajdan xato qilyapsiz, tajvidda xato qilyapsiz, xatosini topaversa, ey demiş. Domla, men uyda Mishariy Roshid bilan bir xil o'qiyman kassetani qo'yib olib. Sizlar xatoimni topaverasiz. Ya'ni o'shanga bo'lishni xohlayapti, o'shaqa deb hisoblayapti o'zini. Mishariy bilan bir xil o'qir ekan. Mana endi hamma o'zini Mishariy ibn Roshid al-Ifasi deb his qilgandek, hamma o'zini muxlisman deb o'ylaydi, xolisman deb o'ylaydi. Mana ulamolar bir qancha bir belgilarini
aytishgan ekan, agar shu belgilar sizda bo'lsa, demak, ixlosli odamsiz. Odamlarni maqtashi va yomonlashi sizga barobar bo'lsa, demak, ixlosli ekansiz. Savobli ish qildingiz, biroq bilmadi, biroq maqtamadi. Maqtasa ham, maqtamasa ham baribir qilaverasizmi? Demak, ixlosliysiz. Ma'qulmi? Yana bir belgisi, riyodan uzoq bo'lsangiz. Ya'ni odamlar ko'rib qolishligini xohlamasangiz. Haqiqiy muxlis banda o'zining ayblarini qanday yashirsa, o'zining fazilatlarini, savobli ishlarini ham shunday yashiradi. Qaytarib aytaman. Siz o'zingizni ayb kamchiliklaringizni yashirgandek, savobli, chiroyli bir fazilatli amallaringizni ham odamlarga ko'z-ko'z qilishdan yashirayotgan bo'lsangiz, demak, ixlosli ekansiz. Inson o'zini ichida, nafsida bo'lib turgan narsani yaxshi bilib turadi. Alloh taolo uni shunday qilib yaratgan. Ya'ni o'zini aynayotganini ham, tuzalayotganligini ham his qilib turadi. Ixlosni, ya'ni kishi ixlosli ekanini yoki riyo qilayotganini ham o'zi biladi. Omonatdorligini ham, xiyonatkorligini ham biladi. Bu bashariy nafsning sirlaridan. Agar amaling Alloh uchun bo'lsa, xolis bo'lsa, musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlar jamoatini o'zingga lozim tutsang, qalbingda biron kimsaga nisbatan adovat bo'lmaydi. Qaranglar-da. Musulmonlarning rahbarlariga nasihatgo'y bo'lsang, musulmonlarni jamoatini o'zingga lozim tutsang, haq yo'lda bo'lsang, musulmonlarga nisbatan qalbingda adovat bo'lmasligi kerak bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni mana bir qancha hadislarni o'qiymiz. U siz bilan bizga miqyos o'lchovlarni belgilab beradigan hadislar. Bariya minal kibri man hamala hajatahu bi yadihi. O'zingizni xizmatingizni qo'lingiz bilan qilib yurgan bo'lsangiz, demak siz kibrdan omonda ekansiz. Ya'ni kiyimini o'zi yamog'ini tikayotgan bo'lsa, mashinasini o'zi yuvayotgan bo'lsa, oyoq kiyimini o'zi boylayotgan bo'lsa. Ikkinchi hadis. Bariya minal nifaqi man aktara min zikrillah. Kim Allohning zikrini ko'p aytgan bo'lsa, nifoqdan omonda ekan. Nifoqdan, munofiqlikdan omonda bo'ladi kim? Allohning zikrini ko'p qilgan inson. Chunki o'tgan darsimizda aytdik-ku, "Vala yadhkurunalloha illa qalila." Munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'ladi. Namozga tursa yalqovlik bilan turadi. Odamlarga riyo qiladi va Allohni ko'p eslamaydi. Allohning zikrida ko'p bo'lgan odam nifoqda omonda bo'ladi. Va bariya minash-shuhi man adda zakata malihi. Nifoqdan omonda bo'ladi kim? O'zining molini, zakotini ado qilgan odam. Zakot bergan odam. Mana shu zakot ham ixlosga tegishli bir amalda. Ajoyib. Nech pulingiz borligini o'z bilasiz. Hech kim bilmaydi nech pulingiz borligini. Va undan nech pul zakot chiqqanligini ham hech kim bilmaydi. Roza ixlos amali bo'lganidek, birodarlar, hech kim ko'rmagan joyda ham rozador bo'lasiz. Zakot ham mana shu ixlos ixlosingizga dalolat qiladigan amallardan. Keyingi hadis va bariya minal ghilli man akhlasa fil amali va nasaha walatal amr va lazima jamaatul muslimin. Musulmonni adovatdan, g'illag'ashlikdan qalbi pok bo'ladi. Qachon? Qachonki amalda ixlosli bo'lsa, boshliqlarga nasihatgo'y bo'lsa va musulmonlarning jamoasini o'ziga lozim tutsa. Ahli sunna val jamoada bo'lsa. Ahli sunna val jamoa kim desa, sunnatni mahkam ushlagan musulmonlarning katta qismi. Sunnat yo'lini ushlagan musulmonlarning katta qismi ahli sunna val jamoa. Mana endi musulmonlar ahli sunna val jamoa haq ekanligini dalili bormi? Bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "La tajtami ummati ala xato" yoki "La tajtami ummati ala dalala". Meni ummatim deganlar Rasululloh xato ustida jamlana olmaydi. Meni ummatim zalolat ishi ustida jamlanmaydi. Bu ahli sunna val jamoa degan musulmonlarning katta jamoasi ikkita aqida va to'rala mazhabdan bittasini ushlab kelgan, shu bilan ahli sunna bo'lgan. Ummatning katta qismi mana shu ikkita narsada jamlanyaptimi? Ikkala aqidada, to'rtta mazhabda. Demak, shu to'g'ri ekanligi bu hadis dalil bo'ladi. Chunki zalolat bo'lsa, ummatning katta qismi uni ustida jamlana olmaydi.
La tajtami ummati ala dalala. Mening ummatim deyapti Rasululloh zalolatning ustida, xato ishning ustida jamlana olmaydi deyapti. Bu ummat ahli sunna val jamoa, Maturidiy, Ash'ari aqidasi to'rala mazhabning ustida boshi bir bo'lib kelyapti. Shuning uchun biz ikkilanmaymiz o'zimizni tutgan yo'limiz, aqidamiz, mazhabimizda. Ma'qulmi? Biz ahli sunna val jamoamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan bir kişi gelip soradı. Ya Resulallah, mal qitalu fi sabilillah. Ya Resulallah, Allah'ın yolu dedi, ceng, qital, kandayı boladı. Fa inna ahadana yuqatilu azaban. Aramızda ayrım adamlar gazablanıp uruşadı. Ve yuqatilu hamiyyeten. Yani bazılar hamiyye cihatıdan uruşadı. Milletçilik kılıp, kabiletçilik kılıp, uruhçilik kılıp. Fa rafa ileyhi rasahu faqal. وَمَا رَفَا اِلَيْهِ رَاسَهُ اِلَّا اَنَّهُ كَانَ قَائِمًا Peygamberimiz kötarıp durup başını. Yani tike turgan adı bu adam. Onu yakarıp ettiler ki مَنْ قَاتَلَ لِتَكُونَ كَلِمَةُ اللّٰهِ هِيَ الْعُلِيَ فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ عَزَّ وَجَلَّ Bir adam açıkı gelip gazablanıp vuruşu yaptı. Bir adam uruhçılık kılıp, milletçilik kılıp, kabileçilik kılıp vuruşu yaptı. Resulullah yaptılar. Kim? Allah'ın kelimesi âli buluşu için cenk kılıyken olsa bas şu Allah'ın yolu beyken. İhlas juda ham xatarli mavzu. Payg'ambarimiz hadisini eslaymiz. Qiyomat kunida hisob kitob boshlanganda taroziga birinchi bo'lib 3 ta odam olib kelinar edi. Olim, boy, shahid. Dunyodagi eng qiyin ishlar. Olim umrini ilm yo'liga sarflagan, ilm o'qigan, umrini oxirigacha ilm o'qitgan. Alloh taolo tarozini oldiga olib keladi. Unga ne'matlarini eslatadi. Banda ne'matlarini eslaydi. Alloh taolo aytadi: "Nima qilding mana shu ne'matlarim ustida?" Bu olim banda aytadi: "Parvardigor, seni roziliging uchun ilm o'qidim, seni roziliging uchun ilm o'qitdim" deydi. Haqiqatan qilgan shu ishdi. Ammo niyatini Alloh taolo biladi. Yolg'on gapirding deydi. Sen olim degan nom uchun qilding, hurmat e'tibor uchun qilding. Niyating shu edi. Odamlar seni olim dedi. Hurmat kıldı, makam martabaya götürdü. Mükafatını aldın. Sür bunu cehennemge deydi. Yüzü bulan yerge işgalıp sudura abarıp cehennemge taşlanadı. Akala bitti konu duası niyatla alışımız kançalar kıyın. Tut da sura niyatla alışımız kançalar kıyın. Endi örgen genesemizi buraya göre geçtik bundan hem kıyın. Kıyın amalda kıldı. Ama niyeti ne doğru buludu cehennemge gitti. İkinci oğlu boyunu ap geledi taraziye. Allah Teala bu boyge özünün nimetlerini isletedi. Banda tan oladı, e'tirof qiladi. Senga falan falan ne'mat berganman, yana senga davlat ham berganman. Nima ish qilding deydi. Banda aytadi, Parvardigor, qayerda seni roziliging bo'lsa, shu yerga pul sarfladim. Yetim yesir, qarindosh urug', qiylanganlar, masjidlar, madrasalar yo'l solgan, haqiqatan savob ishlarni qilgan. Ammo Alloh taolo uning niyatini bilar edi. Aytadi, yolg'on gapirding. Sen sahovat pesha, xotam toy Sahi insan degan unvan uchun, nom uchun qilding. Qilding. Odamlar seni shunday deb atadi. Demek haqqingni olding. Allohda haq qolmadi. Sur buni jahannamga deydi. Yuzi bilan yerga ishqab oboriladi, jahannamga uloqtiriladi. Kim qoldi? Kim qoldi? Birinchi, ikkinchi odam, bittasi ilmini, bittasi pulini sarflagan bo'lsa, bu shahid jonini fido qilgan Alloh yo'lida. Alloh taolo ne'matlarni eslatadi. Banda tan oladı. Nima qilding deydi. Bu banda aytadi, Parvardigor, men senga o'zimni jonimni qurbon qildim. Seni yo'lingda bo'lgan jangda jon fido qildim deydi. Alloh taolo aytadi, yolg'on gapirding. Chunki buni ham niyatini bilar edi Alloh taolo. Siz bilan biz ham niyatimizni bilib turib hozir. Sen o'lsam meni shahid deyishadi, meni maqtashadi deb turib jang qilding, o'lding. Odamlar maqtadi, niyatingga yetding. Sür bunu cehennemge deydi. Bunu hem yüzünü yergi çıkıp abarıp cehennem yolu aktırladı. Bu adamlar kılışı mümkün bugün en kıyın işler. Bunlar kıldı üçelası. Kıldı. Fiilen kıldı. Ama niyeti doğru bulmadı. İhlas bulmadı. Cehennem yolu aktırıldı. Üçüncü et yapız. Peygamberimiz Muaz raziyallahu anh'a et yaptılar ki ey Muaz ihlas bulan az yine amel kıl yeter de şurada yaptılar. Sa'd ibn Abi Vaqqosga aytib yaptılar. İhlas bilan ozgina amal qil, darajang ham, martabang ham, yaxshiliging ham ziyoda bo'ladi deyapti.
Nima ekan? Birinchi navbatda birodarlar, ixlos ekan. İhlas ekan. Munofiqlar kalima keltirgan, qaranglar. Munofiqlar namoz o'qigan, munofiqlar jihodga chiqqan Rasululloh bilan, lekin qalbida ixlosi yo'qligi uchun bu qilgan amallari ularni najotga olib chiqmadi. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar dedi Alloh taolo. Munofiqlar jahannamning eng tubida bo'ladilar. Kofirlardan ham, mushriklardan ham, majuslardan ham pastda bo'ladi. Nima uchun? Nifoq bor edi ularda qalbida. Çünkü siz bilan biz maşke kerekkenligimiz, roza tutayotganligimizga aldanıp, özümüzü ixlosliyman deb aniq ishon olmaylik. İxlosimizni tezda-tezda nima qilib turaylik, teshirib turaylik, niyatlarni tez-tez yangilab turaylik. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar, shirk, riyo sizlarning qalbingizlarga shunday kirib keladiki, qorong'i xonada, qop-qora tosh ustida qora chumoli o'malab kirib kelgandek. Sezasi mi? Qop qorong'i uyni tasavvur qiling. Qop qora tosh tasavvur qiling. Unusida ketayotgan qora chumolni tasavvur qiling. Sezasi mi? Sezmaysiz. Mana shunday kirib kelib qoladi. Ya Rasululloh, qanday qilib qutulamiz bundan deb so'rashganida Rasululloh aytdilar: "Allohumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamu va astag'firuka lima la a'lamu innaka anta allamul g'uyub" duosini o'qib yuringlar dedilar. Kalimai raddu küfür. Yani küfürünü, radd kılıçlikini kalimesi. Şu kalimenin hiç olmazsa etlemende üçte keşfette üçmette oku koyuyelik. Buranda sahabı işe kirp yetekken de çıkıp yetekken de bir nama oku koyuyelik, oku koyuyelik. Nama degen, Allahümme inni avudu bike, parvadiyot, min senden panah dileyim ben. Min en üçlüke bike şeyen ve ana alamı. Bilip durup şirk yeltirip o işten panah dileyim ben. Bilmezden şirk yeltirip o işten panah dileyim ben. Elbette sen gaybde buladiyon zatsan. Tog'da keladigan solih amaling bor banda. Ama uni ortidan sen Allohning rizosi emas, boshqa narsani ko'zlaysan. Xo'ja ko'rsinni, odamlarning maqtovini. Bu habada bo'lib ketadigan amal bo'ladi, birodarlar. Mana aytdik, muhabbat mavzusi xatarli mavzu edi. Ammo ixlos undan ko'ra xatarliroq bo'lgan mavzu. Alloh subhanahu va taolo aytadi: "Ana aghnal aghniya anish shirk." Men amila amalan ashraka fihi ghayri fa huwa lillazi ashraka fihi wa ana minhu bari. Kim Alloh taolay aytadi, men shirkdan pokman. Kim menga birovni sherik qilgan holida bir amalni qilsa, bas uning amali o'sha sherik qilganiga, men undan pokman. Amalingiz 99% Allohning roziligi uchun bo'ldi, 1% mahalladagilarda ko'ni uchun bo'ldi. 99% Alloh uchun bo'ldi, 1% riyo uchun bo'ldi. Alloh buni qabul qilmaydi. Innalloha toyyibun la yaqbalu illa toyyiba. Albatta Alloh pokiza zot va faqat pokiza narsani qabul qiladi. Jasadingiz pok bo'lsin, kiyimingiz pok bo'lsin, joyingiz pok bo'lsin, qalbingiz pok bo'lsin. Boshqa hadis qudusida riyo uchun savobli amal qilgan odamga Alloh taolo qiyomatda aytadi: "Idhab fakhuz ajraka mimman amilta lahu la ajra laka indana." Bor. Ana shu amalingni kim uchun qiluding? Mukofotini o'shundan so'ra. Bizning huzurimizda senga mukofot yo'q. Bizning huzurimizda senga mukofot yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "İnna Allaha la yanzuru ila ajsadikum va la ila suvarikum." Alloh sizlarni suratingizlarga, jasadingizlarga qaramaydi. "Valakin yanzuru ila qulubikum va ashara bi asabihi ila sadrihi." Va barmoqlari bilan o'zini ko'ksiga ishora qilib turib, qalbiga ishora qilib, Alloh taolo sizlarni qalblaringizga qaraydi deb ishora qildilar. Uchinchi bir odamni savlati kelishgan, figuralari tekis, basavlat, sözleri nohatta bir salobatlik, haybatlik, ama onda ihlas bu midiyan bası Allah Ta'ala karamiydi. Ali ibn Abi Talib raziyallahu anhu ahir zamandaki halatlarını, alamatlarını zikir kılıp etedi. O davırda kişinin kadri onun matahı bop kaladı. Eğer muhsin olmasa insanın kıymeti yoktur. Yani hazır ki siz bilen bizi körüp durgen zamanımız.
dünya matahı kançalar kola da katta bosa, şu adamın kadir kıymetli ekeligini belgesi olup kaldı. Maşinası çırali bosa, telefonu kıymet bosa, üyü çırali bosa. Kullas dünya matahı katta bosa, başkalarınkiden avzara bosa, şu adamın kadir kıymeti balat ekeligini belgesi olup kaldı. İnna Allah la yanduru ila acizamikum ve la ila suvarikum, velakin yanduru ila kulubikum ve a'malikum. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etediler, albatta Allah Ta'ala sizlerinin cesetlerinizge hem karamiydi, suratlarıyla hem karamiydi, belki sizlerinin kalplerinizge ve amellerinizge karaydı. Zahırda amellerimiz buladı, batında kalbimizde genelse buladı. Kılıyetken amellerimizin makbul buluştaki iki tanesine muallık. İhlas ve muvaffakata sünne. Kılıyetken işimizde halis Allah'ın razılığını közleyen buluşumuz gerek ve zahırda amellerimiz sünnetki muvaffak buluştaki gerek. Allah subhanahu bana asarlarda keltirilirdi. Allah da olay etedi. Al-ihlasu sirun min sirri. İstavda'tuhu kalbe men ahbabtuhu min ibadi. İhlas dedi Allah da olay. Men özüm yaxşı görgen bandalarının kalbiga joylagan sırdır. İhlas, Allah yaxşı görgen bandanın kalbiga joylangan Allah'ın sırı. İhlasının mekanligini, ihlasının mazasını bu ihlas degen amalga kirişken adam yine tatıp göre oladı. İhlas, hakkın sırlarından. Çünkü ihlası yok adam, halayıkının maktabını kuvvet yuradı. Adamlar maktaşını, onge sana açlığını istep yuradı. Ama hakiki muhlis adam, halis Allah için iş kılayken adam, adamlarda maktabın gekeleyemez. Bana şu maktabı özünü muhtaç da bilmiydi. Mesela like boss koyayım deydi. Kulası o şey kaysıdır içtimai tarmakka suratını koyadı. Mide kalıp düşüyordu, mide kalıp düşüyordu. Fransa'ya varıp düşüyordu, kulası Amerika'ya varıp düşüyordu da like boss koyular deydi. İnekin her gün açıp karaydı halis suratını. Ama kattalar bilmiyseler, şuna kesel boğaz olacak ya. Bunda karete neşte adam like basıptı deydi. Ne mi için şu like tükürdü bilasın mı? İnsanın içi de başkalar onge dikkat etibar kılıçlıkları gibi bugün ihtiyaç var. Ana şu like de bassa demek 300 de like buptu. 300 de adam ki yok ben deydi de özünü kadirli his kıladı. Kadir kıymetin barakken deydi. Yani hani basayken gene mi rezon? Basayken yine mi interes desiz? Onge hem hud doşunarsa. Bizim yani fikrimiz kim gedir interes neyken? Ama muhlis bendeyse, onge adamlarda laikiyem, adamlarda maktavuyem, adamların sanatını hem keregi yok. Çünkü Allah subhanahu ve ta'ala'nı kadirlegeni şu bandasını kifaya kıladı. Muhlis bende Allah bilse boldu deydi. Aksinçe, kıyan amelini adamlar körüp kalışıgını haklamaydı. Allah bilse boldu deydi. Şunu anlayayım mı? Ne demek ya layık basasılar? Muhlis adam özü de maktavge muhtacını kıskımıydı. Çünkü Allah'a bugün ihlası onu özü saadetle yıkıp koyadı. Şunun için adamlar da maktavge intilmiydi. Eğer bir adam savaplı iş tıktırıp adamlarını kadirlaşın kütüyekken bosa, demek bu adamda ihlası da kemçiliği var. Ulamalar ihlas hakkında ne deyişken? Kur'an ayetleri, sahih hadisler, hadis kudüsiler, ihlas amalinin yarımı ekenliğini bayan kıladı. İnnemel amalu bin niyyat. Ulamalar ayetişedi, İfradul haqqi subhanahu ve ta'ala bil qasdi fit ta'a. İhlas ne mi? İhlas, taatdagi kasda Allah subhanahu wa ta'ala'nı yakkalaş. Taatdagi maksatda, taatdan maksat ne mi? Allah ta'ala'nı yakkalaş. O zaman bir yigit köşede ortalarda olan keti yatıyordu, peşin yozan etip kaldı. Şimdi dostları maçke kirudu, ularga koşulup kirdi. Endi savol, agar yolg'iz o'zi ketayotganida, ozon aytganida kirar mıydı, kirmez miydi? Eğer yalgız getirken de azan etse kirmeydiken olsa, demek bu adam ihlası yok. Dostlardan, üyelgeniden, hıcalat boyaniden, ulardan acilap kamasını geçiyor kirdi. Demek bu adamın kıyanışı deneme yok, ihlası yok. İhlas ne mi? İhlasının tariflerinden,
tasfiyatul fi'li an mulahadatil mahluqin. İhlas amalni, fe'lni mahluqotlarning mulohazalaridan poklash. Ya'ni odamlar ko'rdimi, ko'rmadimi, unga e'tibor bermaslik. Agar qilayotgan ishingizni odamlar ko'rishiga qalbingizda rag'bat bo'lsa, birodar, ixlosingizni nima qilib qo'ying? Teshirib qo'ying. Yana aytiladi, ixlos nima? Ixlos xalqning mulohazasidan nafsingni to'sishlik. Seni qalbingga odamlarda moqtashi ham, yomonlashi ham farqsiz bo'lishligi. Seni bomdodga chiqayotganini bilsa ham, bilmasa ham chiqaverasan. Seni qilgan ihsoningni biroq ko'rsa ham, ko'rmasa ham qilaverasan. Masjidning yonida katta bir qassobxona bor. Qadimda bo'lgan qissalardan har kuni haligi qassob yarim kilodan, bir kilodan 4ta, 5ta go'shtni tayyorlab turadi. Namoz o'qib chiqib ketayotgan odamlarga qarab turadi. Faqir muhtojlar bo'lsa, shap-shap qo'liga beradi, ihson deydi. Odamlar qassobni yaxshi ko'radi. Solih inson, xayr sohovatli, rahmat ham kutmaydi. Shunday tarqatib qo'yib ketadi, qoyil. Endi mana shu jamoatda bir boy odam bor edi, oshiqcha boy odam, hech ham ihson qilmas edi. Haligini malomat qilishaveradi, sen qilmaysan ammo qassobni qara. O'zi 1 kilo, 2 kilo go'shtni foydasiga tirishchilik qiladi, lekin qara berayotganini. Xo'p deb qo'yar edi, indamas edi. Oradan vaqt o'tdi, haligi boy vafot etdi. Birdan qassob go'sht bermay qo'ydi. Ma'lum bo'ldiki, o'sha boy pulni berib qo'yar ekan, qassob tarqatar ekan. Odamlar qassobni maqtayapti. Boyagi boyni maqtashmayapti. Mana shu boy muxlis odam deyiladi. Chunki unga odamlarning maqtovi keragi yo'q edi. Illa bitiqo avajhi robbihil a'la. Faqatgina oliy bo'lgan Parvardigorining yuzini ko'zlab amal qilgan edi bu odam. Mana o'luvdi, keyin ma'lum bo'ldi. Bormi birorta amalimiz? O'zimizdan so'raylikki, qildik, hech kim bilmadi. Hech kim bilmadi umuman. Agar bor bo'lsa, umid qiling. Ehtimol bitta shugina amali sizni jannatga kirib kelishingizga kifoya qilib qolar. Man shahida fi ikhlasihi al-ikhlasa fa ikhlasuhu yahtaju ila ikhlasin. Kim o'zining ixlosida ixlosni ko'rsa, bas uning ixlosi ixlosga muhtoj ekan. Kim o'zining ixlosida ixlosni ko'rsa, bas uning ixlosi ixlosga muhtoj ekan. O'zini muxlis deb bilyaptimi? Men muxlisman, ixlosli odamman deyaptimi? Bu odamga ixlos kerak. Chunki muxlis odam men ixlosliman, muxlisman demaydi. Yana bir marta qaytaramiz. Alloh subhanahu va taologa da'vat qilishlikdagi eng xatarli mavzu bu ixlos. Ixlos dinning asli. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana shu hammamiz bilgan hadislari innamal amalu binniyat. Amallar niyatga bog'liq. Bu hijrat haqida aytilgan hadis edi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam sahobalariga Madina Munavvaraga hijrat qilishlikni buyurganlaridan keyin hijrat boshlandi. Kimning hijrati Alloh va Rasul uchun bo'lsa, uning hijrati Alloh va Rasul uchun bo'ldi. Kimning hijrati dunyo matohiga erishlik bo'lsa, uning hijrati shu uchun bo'ldi. Kimning hijrati biror ayolga nikohlanish uchun bo'lsa, uning hijrati ana shu uchun bo'ldi. Fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Nima deb hijrat qildi? Hijrati o'shunga. Haj ham shunaqa. Umra ham shunaqa. Zeriktirdi jo'ralari, bormaysanmi hajga? Bormaysanmi umraga? Puling bor-u, aytishdi, aytishdi, zeriktirishdi. A borsam borib kelay. Shu uningni o'chirishgina deb borib keldi. Nima bo'ldi bu amal? Bu amal jo'ralarini gapidan qutulish uchun bo'ldi. Amalning qiymati birodarlar uning niyatiga bog'liq. Al-ikhlos istiva'u amalil abdi fi zohiri val botin. Ikhlos nima? Ikhlos bandalarning amallarini zohiri ham, botini ham bir xil bo'lishi. Zohiri ham, botini ham. Kishi yolg'iz qolganda Alloh men qilgan ishlardan to'xtayaptimi? Yolg'iz qolganda uni shu ishdan to'xtatadigan qo'rquv bormi?
Agar yolg'iz qolgan paytda uni ma'siyatdan to'xtatadigan qalbida taqvosi, qo'rquvi bo'lmasa, Alloh uni boshqa amallarga parvo qilmaydi. Demek amalimizning zohiri ham, botini ham bir xil bo'lishi kerak. Amalning botini zohiridan yaxshiroq bo'lishi kerak o'zi aslida. Endi ikkalasi teng bo'lsa ham katta gap. Agar odamlarda orasida yurgan paytingdagi taqvoying bilan yolg'iz qolganda ham tura olsang, demak sen ixlosli odam ekansan. Ma'qulmi? Otasini, onasini oldida, yosh kattalarni oldida uyat gapni gapirmaydi. Televizorda bironi bir nojo'ya bir surat chiqib qolsa teskari qaraydi. Kim oldida? Odamlarni oldida. Lekin yolg'iz qolganda telefoni bilan. Shunda ham ko'zini tiya oladimi? Agar yolg'iz qolganda ham tiya olayotgan bo'lsa, bu odam ixlosli odam. Aks holda bu odam ixlosli bo'lmaydi. Yana aytiladi: "Al-ikhlosu nisyanu ru'yatil xalqi bi davomi nazari ilal haqq." Haqqa nazar solishda davomiy bo'lib, xalqning qarashini unutishlik. Allohning o'zi bilan ovora bo'lgan odam, odamlar unga nima deyishligini qizig'i yo'q unga. Sahl Tustariydan so'raldi: "Nafs uchun eng og'ir narsa nima?" U javob berdi: "Nafs uchun eng og'ir narsa bu ixlos. Chunki ixlosda nafs uchun bironta ulushi yo'q. Unda shahvat yo'q. Ixlos uni sindirib, tekshirib turadi. Ixlos nafs uchun yuk. Ixlos nafs uchun yuk. Ixlos nima? Ixlos doim nafsingizga teskari bo'lgan, nafsingiz xohlamayotgan ishga buyurib turadi. Obro' olinadigan joyda bo'lishni xohlaydi nafs, ammo ixlos nima qilmaydi? Bunga yo'l qo'ymaydi. Kim qilib qo'yibdi-ki, ertaman kelsak masjidga palosni yangi qilib suqib qo'yibdi. So'pi ham bilmayapti kim qilganligini. Men qildim shuni degan keladi. Nafsing shuni xohlaydi, lekin ixlosing nima qiladi? Aytyapsiz-ku, ixlos nafs uchun nima ekan? Nafs uchun yuk ekan. Qur'onni chiroyli o'qib berdingiz, patoyga kirib bir-biriga ishora qilib qolishdi. Zo'r o'qir ekanmi? Kim ekan? Ketdingiz, quloqingizni bittasi qoldi o'sha yerda. Quloqingizni bittasi qoldi o'sha yerda. Birodarlar, juda xatarli va qiyin mavzu. Qiyin. Har doim o'zimizni, ixlosimizni tekshirib turishimiz kerak. Nafs nimani xohlaydi? Nafs inson uning eng chiroyli holatda turganini boshqalarni ko'rishini istaydi. Namozda ko'z yosh to'kayotganingizni istaydi nafs. Odamlar ko'rsa edi. Hech kim ko'rmayotgan joyda bir savobli ish qilayotganingizni odamlar ko'rib qolsa edi. Riyo sum'a. Ulamolardan biri dedi, kim Alloh uchun 40 kun ixlosli bo'lsa, Alloh taolo uni tilidan hikmat buloqlarini chiqarib qo'yadi. Qalbida hikmat bulog'i paydo bo'ladi. 40 kun ixlos, bu qiyin narsa. Ammo shuni uddalagan odamga Alloh taolo hikmatni ato qiladi. Xatolarni to'sib qo'yadi. To'g'ri yo'lni ilhomini beradi, qalbini iymon bilan obod qiladi. Yana ulamolar aytishadi, agar banda ixlosli bo'lsa, undan riyo va ko'p vasvasalar ketadi. Ixlos nima? Ixlos ortiqcha, har qanday ortiqcha narsadan qalbni poklashlik. Mana temirda tarkibida birodarlar turli bir aralashmalar bo'ladi. Ana shu aralashmalarning ko'pligi temirni mustahkamligini ketkizadi. Ustiga yuk tushsa temir sinib ketadi. Agar temir ichida hech qanday aralashmalar bo'lmasa, sof temir o'zi bo'ladigan bo'lsa, har qancha yukni ko'taradi. Ammo ichiga bo'yagi biz aytayotgan axlatlar, boshqa aralashmalar qo'shilib qoladigan bo'lsa, u temir edimi deb purutadi. Nimaga uzilib ketdi u? İçide ahlat köpüdü de. Buradalar, ana şu temir sızılan bizi kalbimiz. Ana şu aralaşmalar, bu riya sümme hoca görsün bu genişler. Yani ayetinin adı, ihlas, amalge nafsinin hoşçlarını aralaştırmaslik. Adamlarga yokçlik, onlarda maktavları, onlarga yaman körüm kalışıdan korkuş, ularni qo'lidagi mollarini, dunyolarini, hurmatini istash, ularni xizmatini talab qilish, shunga o'xshagan narsalarni istashlik ixlosga xilof ishlar. Bilasizmi siz qachon
xolis ish qilasiz. Ördeklar suvda suzib yurgan bo'ladi, ko'rasizlar televizorda, nonni sindir-sindir tashaydi. Hech kim yo'q. Yoki shunday suvga tashadingiz nonni, baliqlar kelib yiyapti. Shunda indama ketaverasiz. Baliqlardan rahmat kutasizmi shunda? Mana shu ish haqiqiy ixlosli. Tashadingiz, ketdingiz. Xuddi qilmagandek ketdingiz. Muxlis odam savob ishni qiladi, qilmaganda qiyuradi. Gilonni sop qo'yadi, orqaroqda joy bo'lsa ham o'tiraveradi. Oldiga o'tkizmasa xafa bo'lmaydi. Uni qadrlashlarini kutmaydi. Yana qaytarib aytaman, istenda o'zingizni hayotingizda bironta shunaqa amalimiz bormi bizi? Qildik, hech kimga bildirmadik. Ixlosning darajalari bor, birodarlar. Birinchi daraja. Ixlosli odam meni amalim bor deb bilmaydi. Ya'ni qilib qo'ygan katta amalingiz bor bo'lsa ham, masalan katta masjid solib qo'ydingiz. Mana shu masjidni, mana shu katta amalni meniki deb o'ylayapsizmi? Demak, sizda ixlos yo'q. Chunki bu ishni o'zim qildim deb Allohdan mustaqilman deb o'ylayotgan bo'lasan. Tushunalingmi? Qilib turib Allohning fazli bo'ldi deish kerak. Men qildim deyapsizmi? Demek Allah'dan mustaqil ravishda qildim deb o'ylayapsiz. Birinchi darajasi nima ekan? Meni amalim bor deb bilmaydi. Ixlosi bor odam. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam duo qilardilar. Parvardigor, men sen bilan borman. Sen tufayli borman. Men sening o'zing bilan qoimman. Menda bor narsaning hammasi sening fazlingdan, maqsadimning hammasi seni o'zing. Menda nima yaxshilik bo'lsa Allohdan, menda nima kamchilik bo'lsa bu o'zimdan. Agar inson shunaqa e'tiqodda yashasa, oyog'i yerdan ko'tarilib ketmaydi, kibrga, g'ururga ketmaydi. Zakovating, ilming, tajribing, infoqing, bularni hammasi Alloh taoloning o'zidan, Alloh taoloning fazlidan. Meniki dema banda. Chunki Qorun qola innama utituhu ala ilmin indi deganida. Mendagi buncha moli davlat menga mendagi ilm tufayli berildi. Meni ilmim tufayli deganida. Keyin nima bo'ldi? Yer yutdi. Ya'ni Parvardigor, men sen bilan borman, sen bilan qoyimman. Menda nima yaxshilik bo'lsa bu sendan, endi nima kamchilik bo'lsa buni o'zimdan. Va ma tashauna illa an yasha Allohu robbul alamin. Ey insonlar, sizlar faqat Alloh xohlagan narsanigina xohlay olasizlar. Alloh xohlamasa sen qila olmasding bu narsani. O'shuncha har safar bir ishni qilgan bo'lsak, aytaylik, Allohning fazli bo'ldi, Allohning fazli bo'ldi, Allohning fazli bo'ldi, ozgina biz mehnatimiz sabab bo'lib shu ish bo'lib ketdi. Yoki bo'lmasa, iloji bo'lsa, majhul sig'asida gapirish kerak. Birodarlar, mana shu masjid qilindi. Mana shu savobli ishlar tarqatildi odamlarga. Deyilsa, shu ish harakatni bajargan odam yo'q. Kim deb so'ramaysiz? Qildim, etdim deyaptimi? Demak, odam bu bunaqa odamda ixlosi yo'q. Men qildim demaydi hech qachon. Chunki sen biron bir yaxshi ish qilgan bo'lsang, Alloh izn bergani uchun shunday qilding. Agar izn bermaganida bunday qila olmasding. Agar Alloh qo'llamaganda sen bu ishni qila olmasding. Agar Alloh seni ahli haq bilan birga qilmaganida bunday bo'lmasding. Agar Alloh senga mana shu molni, quvvatni bermaganida sen shu holatda bo'lmasding. Shuning uchun amalingni zo'r ekanligini ko'ryapsanmi? Ancha muncha qila olmaydigan ishni qilib qo'ydim, deyapsanmi? Ixlosing yo'q ekan, birodar. Iza arada robbuka izhara fadlihi alayka, xalaqal fadla va nasabahu ilayka. Agar Alloh o'zining senga bo'lgan fazlini izhor qilmoqchi bo'lsa, ana shu fazlini yaratib, uni senga nisbatlab qo'yadi. Alloh bir qoriga ovoz berdi. Ki Qur'on o'qisa hamma yayraydi, maza qilib eshitadi. Shunda qori nima deydi? Nima deydi? O'zi Qur'onni mehnat qilib yotlovdim. Ovozim ustida qattiq ishlovdim. Sovuq suv ichmadim, tuxum yutib yuruvdim deb o'ziga nisbat qilsa pishdi. Endi Alloh taolo
bir qoriga chiroyli ovozni bergan bo'lsa, demak shu bandaga o'zining fazilatini ko'rsatmoqchi bo'pti. Shu ovozni yaratib turib berib qo'yibdi. Tushuntiraladimmi? Bugungi asosiy olishimiz kerak bo'lgan narsa shu. Agar Alloh seni erkalatmoqchi bo'lsa, shu bir fazilat yaratib turib, "Men banda senga" deb qo'yadi. Mana shu Allohning fazli bo'ladi. Shuning uchun aytayapmiz, Allohning fazli bo'ldi, Allohning fazli bo'ldi, Allohning fazli bo'ldi, keyin mana shu ish chiroyli bo'ldi. Alloh taolo sizga fazilat ko'rsatishni xohlagan bo'lsa, sizni erkalatishni xohlagan bo'lsa, boylikni yaratdi, "Men banda senga" dedi. O'zi sen loyiq emas eding bu boylikka. Tushunarlimi? Agar Alloh o'zining senga bo'lgan fazlini izhor qilmoqchi bo'lsa, ana shu fazlini yaratib, uni senga nisbatlab qo'yadi. Men mehnat qildim, shuning uchun Alloh haqqimni berdi deyish haqqimiz yo'q. Men shunga loyiq mehnat qildim, men shu kungacha sabr qildim, men shuncha mehnatni ko'tardim, shuning uchun Alloh berdi. Ya'ni men shunga loyiq edim deb bo'lmaydi. Chunki sendan ko'ra ko'proq mehnat qilayotganga Alloh bermayapti. Bu nimaga o'xshaydi? İşçi 10 ming so'mlik ishni qildi, dagovor qildi. İşi 10 ming so'mga dagovor qilindi. 10 ming so'mlik ish uyning egasi boyaga ishchiga 10 mingni beradi-da. Bu uni haqqi. Keyin 5 ming qo'shib qo'yadi mehmonsiga deydi. Mana shu fazl deyiladi. Sening ishing 10 minglik obi olding, lekin men mendan nima? Fazl bu siz loyiq emassiz unga. Alloh taolaning sizga bergan hadiyasi. Mana bo'pti banda senga degan. Agar Alloh bir bandasiga o'zining fazlini izhor qilmoqchi bo'lsa, shu fazlini yaratib turib, shu bandaga nisbat qilib qo'yadi. Shuning uchun sizda nima fazilat bor? Qarang, boshqalarda yo'q bir narsa bor sizda. Pulingiz bor, ilmingiz bor, chiroyingiz bor, quvvatingiz bor, chiroyli ovozingiz bor, qandaydir odamlar bilan go'zal muomalangiz bor. Nima bor sizda? Yaxshilik. Aytingki, bu Allohning menga bergan hadiyasi, Allohning menga bergan fazli. Bizda nima yaxshilik bo'lsa, Allohning fazli. O'shuning uchun doim hokisor yurishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makka mukarramani fath qilganlarida 13 yil Makkada mushriklar tomonidan aziyat ko'rdilar. Hijrat qilganidan keyin 8-yil Makkani fath qildilar. 21 yil mehnat, mashaqqatni, qiyinchiligini, ochligini, xorligini ko'rib, toshboron bo'lgan Rasululloh Toifdan qaytayotib, namoz o'qiyotganda ishga chavola tashlab qo'yishgan, Rasulullohning yuziga tupurishgan, Rasululloh qorni ochligidan Xandaqda ikkitadan toshni baylab yurgan zot, 21 yillik mehnat qilib, Makkani Alloh taolo fath qilib berganida g'olib, muzaffar qo'mondonlik mashinada to'shini ko'tarib kelmadilar. Balki shunday bir hokisorlik bilan engishib, tuyasini o'rkachiga soqoli tegadigan darajada engishib, hokisorlik bilan kirib keldi. Biz mehnatimizga yarasha mukofotni oldik, demayapti. Mana biz kimdan o'rganishimiz kerak? Mo'min kishi bir idishga o'xshaydi ki, u idishni ichiga oltin to'ldirilgan. Agar o'zini oltinga to'ldiraman deb o'ylay boshlasa, ichidagi oltinni bo'shatib qo'yiladi. Natijada idishni o'zi qoladi. Idish esa qadri bo'lmaydi. Bir xum tilla deydi. Uni siz ehtiyot qilasiz, uni ko'tarasiz, tushira olmaysiz. Nima uchun? Xumni qadrlaysizmi, ichidagi tillasinimi? Tillasi to'kilgandan keyin u xum hech kimga kerak emas. Demak, mo'min banda idishga o'xshar ekan, ichidagi tilla bu uning ixlosi ekan. Ixlosi qancha ko'p bo'lsa, shunchalar qadrli bo'ladi bu idish. Ammo oltindan bo'shagan idishni qadri qolmaganidek, agar insonning qalbida ixlosi bo'lmasa, bu insonni ham qadri qolmaydi. Ammo u fazilatni o'zining egasiga nisbat qilsa, qaytarsa, Allohning fazlida bilsa, oltin o'sha idishda doim qoladi, u bilan idish qadrli bo'ladi. Demak, banda sen o'zingni fazling bilan emas, Allohning fazli bilan azizsan. O'zingni ilming bilan emas, Allohning ilmi bilan qadrlisan. O'zingni quvvating bilan emas, Allohning quvvati bilan quvvatlisan. Mana shuni narsani ta'kidlab Alloh taolo aytadi: "Valaula fadlullohi alaykum va rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan, walakinalloha yuzakki man yasha'u wallohu samiun alim."
Agar sizlarga Allohning fazl va marhamati bo'lmasa edi, sizlardan biron kishi biron gunohdan pok bo'lmas edi. Alloh bermasa birortamiz gunohdan tiyila olmaymiz. Allohning fazli bo'lmasa bironta surani yodlay olmaymiz. Allohning bizga fazli bo'lmasa bir tin sadaqa qila olmaymiz. Agar Allohning fazli bo'lmaganida birortalar bitta gunohdan pok bo'la olmasdilar, deyapti Alloh taolo. Lekin Alloh o'zining fazli marhamati bilan o'zi xohlagan kishini poklar, Alloh eshitguvchi, bilguvchi bo'lgan zot. Bu oyatning ma'nosi kundek ravshan, birodarlar. Darsimiz xulosasi: agar Alloh bir bandaga o'zining fazlini izhor qilmoqchi bo'lsa, shu fazlni yaratib turib, shu bandaga nisbat qilib qo'yadi. Xulosa, bizda nimaki yaxshilik bo'lsa, bu Allohning bizga bergan fazli, alhamdulillah. Endi nima nuqson kamchilik bo'lsa, bu o'zimizni nafsimizni kasbi. Kishining axloqi oliy bo'lishi mumkin. Hamma rozi bo'layotgan go'zal xulqi bo'lishi mumkin. Tahajjudi bo'lishi mumkin. Namozi bor, zikri bor, solih amali bor. Allohga qilayotgan bir chiroyli da'vatlari bor. Agar mana shu fazilatlarni barchasini inson Allohning fazli demasdan, bu o'zimni qilgan mehnatimning samarasi deydigan bo'lsa, bu odamda ixlosni zaif ekanligi ko'rinadi. Kechagi darsimiz oxirida aytdik, agar Alloh taolo senga o'zini fazlini izhor qilmoqchi bo'lsa, shu fazlni yaratib turib senga nisbat qilib qo'yadi. Shuning uchun bizda nima xayriyat, nima yaxshilik bo'lsa, buni Allohning fazli deyishimiz kerak bo'ladi. Walaula fadlullohi alaykum va rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abadan walakinalloh yuzakki man yasha. Agar sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, sizlardan biron kishi biron gunohdan pok bo'la olmas edi. Lekin Alloh fazl va marhamati bilan o'zi xohlagan kishilarni poklar. Biz gunohdan istig'for aytayotganimiz o'zi Allohning bizga bergan fazli. Biz qilgan ishimizni gunoh ekanligini bilayotganligimiz ham Allohning fazli. Alloh taologa yolvorib gunohimni kechir deyotganligimiz ham Allohning fazli. Chunki agar Alloh fazl ko'rsatmasa, gunohni gunohligini ko'rmaymiz. Qilgan xatoimizni xato ekanligini ko'rmaymiz. Bor odamlar, nima bo'lib tiqsam deydi. O'zim pulimga qilyapman bu ishni deydi. Allohning fazli bo'lganligi uchun biz gunohni gunoh deb bilamiz, savobni savob deb bilamiz. Astagfirullah. Walakinalloha habbaba ilaykumul imana va zayyanahu fi qulubikum va karraha ilaykumul kufra val fusuqa val isyan ulayka humur roshidun. Mana hozir aytdik. Agar Alloh bizi ko'zimizga gunohni xunik ekanligini ko'rsatib qo'ymasa, gunohni xunik narsa ekanligini bilmaymiz. Lekin Alloh sizlarga iymonni suyukli qildi va uni dillaringizga chiroyli qilib ko'rsatdi, hamda sizlarga kufrni va itoatsizlikni hamda isyonni yomon ko'rsatib qo'ydi. Savobli ishlar ko'zimizga chiroyli bo'ldi, Alloh chiroyli qilib ko'rsatgani uchun. Isyon, gunoh, ma'siyat yomon amal ekanligini ko'rdik, Alloh ko'rsatgani uchun. Va illo biz o'zimiz hech ham bu narsani ajrata olmagan bo'lar edik. Alloh azza va jalla bir bandaga bir amal qilishga tavfiq berdi. Shu amalni Alloh qildi. Faqat shu bandani qo'li bilan qildi. Agar shu solih amalni qilgan banda men qildim desa, bu odam albatta adashadi, birodarlar. Masalan, bir odamni ovozi chiroyli, bir odamni surati chiroyli, bir odamni zehni boshqacha zo'r, bir odam tug'ilishidan jismonan baquvvat. Bu odamlarni birontasi shu fazilatlarga ega bo'lishlikka mehnat qilgani yo'q. Alloh shunday hadya qilib berib qo'ydi. Tushunarlimi? Chiroyli bo'lib yaraldingiz. Sizning fazilatingiz emas bu. Alloh chiroyli qilib bir ovozni berdi. Yo bir boyni bolasi bo'lib tug'ildingiz. Siz hech narsa qilganingiz yo'q. O'shuning uchun qaytarib aytayapmiz, takror aytayapmiz. Sizda nima xayriyat bo'lsa, bu Allohning fazli deb biling. Kishini ixlosini zaiflashtirib tashlaydigan bir kasal bor. Kishining ixlosini zaiflashtirib tashlaydigan bir narsa bor, bir kasal bor. Nima u? Banda qilgan amaliga Allohdan mukofotni talab qilishi. Qilgan savob amalingizga Alloh taolodan mukofotni talab qilishingiz. Parvardigor, men namozni o'qidim, endi so'raganimni ber.
Parvardigor, men pul sarflab hajga umraga bordim, endi so'raganimni ber. Mukofot qani? Nimaga bermayapsan? Bir savobli ish qilib, orqasidan so'raymiz, ha? Lekin bu so'rayotganimiz Allohning fazlidan bo'lsin. Nima degani? Alloh taoloni rozi qiladigan ishni qildik, orqasidan duo qilyatib, namoz o'qiganim uchun bermas. Roza tutganim uchun bermas. Fazl-i marhamatingdan ber. Agar Alloh taolo siz bilan bizga bergan ne'matlarni sanasak, adog'iga yeta olmaymiz. 500 yil faqat ibodat bilan yashagan tog'da, cho'qqisida rohib. Tog'da yashagan. Oldida bulog'i bo'lgan, anor bo'lgan daraxti. Kunda bitta anor pishgan, anorni yeb faqat ibodat qilgan 500 yil. Alloh taolo qiyomat bo'lib u bandasini jannatga seni o'zimga rahmatim bilan kiritaymi, qilgan amaling bilanmi dedi. Hali banda gunoh qilmagan 500 yil. Parvardigor amalim bilan kirit dedi. Maloikalar hisoblashdi. 500 yillik ibodatini o'lchashganida bitta ko'zini shukrini ado qilishiga kifoya qilmadi. Do'zaxga ketadigan bo'ldi. Shunda dod dedi haligi rohib, Parvardigor meni rahmating bilan kirit dedi. Shuning uchun 30 kun roza tutib turib, roza tutganingizni pesh qilib so'ramang. Zakot berib qo'yib turib, zakot berganingizni pesh qilib so'ramang. Balki so'rang, Parvardigor o'zingizni fazli marhamatingdan, fazli marhamatingdan ber deylik. Agar qilgan amalimizga mukofot talab qilsak, bu ixlosimizni pasaytirib, susaytirib yuboradigan amal ekan. Buni misol bilan tushuntiramiz. Ahmad ismli bir odam ko'chada ketayotgandi, bomdod namoziga. Yo'lda bir chakasi bir qop qimillayapti. Nima ekinda borib ochuvdi, bir yangi tug'ilgan chaqaloqni tashab ketishibdi. Hali chaqaloqni oldi, uyiga olib keldi, parvarish qildi, yuvdi, taradi, ism qo'ydi, o'zini bolasidek katta qildi. Maktabga olib bordi. Ta'lim tarbiyasiga pul sarfladi, katta qildi, balog'atga yetdi, oliygohga kirdi. O'zini yurtidagi bir universitetni tugatgandan keyin tabobat bo'yicha unga ham qanoatlanmasdan boshqa chet mamlakatga yubordi. Ya'ni ham bir mutaxassisligi balad bo'lsin deb. Xullas bitirib keldi. Hali odam 30 ga kirdi, 35 ga kirdi. Topib olingan bola. Katta bir tabib bo'lib yetishdi. O'zini bir jamiyatda o'rnini topib, odamlarga foyda keltirib, jamiyatning to'laqonli a'zosi bo'ldi. Boyaga Ahmadning unga ko'rsatgan fazli sababli. Endi bir kuni Ahmad qornida og'riq sezib qoldi-da, tabibga borish kerak. Qayerga boradi? O'zi boqib katta qilgan bolasini oldiga. Oldiga bordi, Ahmadni qabul qildi, o'g'il otasini. Tashxisni qo'ydi, dorini yozdi va qo'liga qog'ozni berib turib, ko'nidan xizmat haqqi olsammi degan fikr o'tdi. Hali so'ramadi u pul bering deb. Xayolidan o'tdi. Bu tabibni, shu fikrini o'zi jinoyat emasmi? Jinoyat-a? Endi siz bilan bizni yo'qdan bor qilgan, shuncha ne'matlarni bergan, qilgan xatolarimizga bizga baloni yubormasdan avf qilib, hayotimizni farovon kechishligini ta'minlab turgan Parvardigorimizga 2 rakat namoz o'qib qo'yib turib, Parvardigor, men 2 rakat namozingni o'qidim, endi menga mana uni ber deyishlik, jinoyat emasmi? Kishining ixlosini zaiflashtirib tashlaydigan narsa bor. Bu qilgan savobli amaliga Allohdan mukofotni talab qilishligi. Shuning uchun har safar duoda oxirida bi fazlika va karamika ya akramal akramin deb duo qilamiz. Fazling bilan, karaming bilan, marhamating bilan bergin ey Parvardigor deb duo qilamiz. Astag'fir billah. Hal ata alal insani haynun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Alloh taolo inson surasida aytadi. Aniqki, insonning ustiga zamondan u tilga olgulik bir narsa bo'lmagan vaqt muddat ham kelgandir. Ya'ni bir zamon bo'lgan, siz bilan biz hech narsa bo'lmaganmiz. Bundan 150 yil burun bittamiz ham yo'q edik. Biz hech narsa emas edik. Tilga olinadigan narsa emas edik. Yo'q edik biz vujudda. Alloh bizni bor qildi. Alloh bizni tirik qildi. Alloh bizni sog' qildi. Alloh bizga iymonni berdi. Alloh taolo siz bilan bizga rizqni berdi. Endi shuncha ne'matni berib turgan Parvardigordan qilib qo'ygan amalimizni pesh qilib turib so'ramaylik. Fazli karamidan bersin.
Allah'dan sonra. Çünkü soruşun özü ibadet. Fakat Allah'ın fazladan sonra. Sen birader Allah'ın bandalarını hizmette durursan. Sen Allah'ın kullarını hizmette durursan. Sen özün Allah'ın kulusan. Men afzalun nas ya Resulullah de soruştu. Adamlarının afzali kim ya Resulullah? Resulullah cevap verdiler. Afzalun nas anfahum linnas. Adamlarının en afzali, en yakışısı kim? Adamlarına faydası diye yadı yana. Birader cemiyetke faydası değilsin. İlmiz bilen, puliz bilen, hunariz bilen, nasihatiz bilen, şirin sözüz bilen, kalaçını torla poşluyu bilen maçta çıkıp yeteki adamlarını. Adamlarına faydamız değilsin yiğitler. Adamlarına faydası diye yadı yana adam, en yakışı adam dedi. Adam huzuruna bergen bahası katta bola diyen bosa, özünü maktavge layık da bilse, özünü beay bilse, bu onun ihlası dege kemçilik işare boladı. Tabiyenlerden biri dedi ki, 40 da sahabanı suhbatı da oturdum, onlarla üçüleştim, onların hamması da bitti gam barıdı. Münafık mas mı kim ben miyim? Degen. Bu sahabalar, Resulullah ne kıyın küllerde yanıda turgan, Resulullah kebir kömek bogan, Resulullah onlardan razı bogan, ıssağı günlerde bar yoğu da Resulullah ne aldı turganlar, Resulullah'ını taşlayıp koymagan sahabalar, özlerine üstüde bana şimdi havatır, gamda turgan bosa, biz ham özümüz hakkıda gam kılışımız gereğmez mi? İnsan özünü nafsından hatırlayacağım bu kalışı, özüye katta bu haberişi, başkalarından özünü üstünde bilişi, ıhlasını kemçiliğe dalalat kıladı. Üçten arsa, İnsanın ihlasıya halal yetkisi adıgan üçten arsa. Birincisi, özü nefsini malamat kımaya koyuşluğu. Bilesiler nefs üç kul boladı. Nefsul lavvama, nefsul ammara, nefsul mutmainna. Nefs bu canıdır. Nefs bu siz bilen biz edige. Birincisi, özünün egesini daim malamat kıptır adıgan nefs. İkincisi, özünün egesini yamanlikke büyürüptür adıgan nefs. Üçüncüsü, hatırcam nafs. Salaf salihinler özlerinin nafslarını daim malamat kutuluşken. Başkalar hakkı da yakşı yumanda buluşken. Bana şu mumunun alamatı. Başkalar hakkı da yakşı yumanda, lakin özünü daim terk ettirerdi. Eğer bir braderizge musibet kese, o hakkı da yakşı yuman kılıp ayçişiz gerek ki, bana şu musibet, onun derecesini kötü aradığın musibet buldu deyisiz. Özizge musibet kese, bu özümme aybım sebep dikildi deyisiz, özünüzü nefsinizi malamat kılasız. Şunali mi? Özü aslı nima musibet kese, kıyken işimiz tüfeğiyle boladı. Özümüzde ayıp var. Endi mabada ayıp bulmasayam nazarizde kese, Allah derecesi kötü aradıyan boladı. Bizde tez karısı da, ana, peyli gereşe kün keldi. Özü çünkü layıkıdı bu, acayip boptu. Özü bundan bitlerge layıkıdı. Onge yaman kün kese, narge roparizde turgan adamge yaman kün kese, demek, ihlasga putur yetkizi adıgan birincilerse, kişi özünü malamat kımaya koyuşluğu. İkincisi, ameliyiz üçün Allah'tan mükafat talep kılışıyız. Bana şu hem halal yetkizi adı, ihlasizge. Üçüncüsü, ameliyiz közüzge taşlanıp duruşu. U bulan fakirlenişiz, maktanı küçüşüz. Hatta ki, Müslüman adam halis boladıgan bosa, soğabdı, iştikaladı da kımagen de hareket adı. Balalar genelde taşıdığınız o havuzge. Yedik ette, taşımayan da ketesiz de doğru mu? İttas günü ötüp yatıp havuzlu aldım diye karab koymuşsun da. Savablı amalda kıladı, esten çıkaradı. Kanak adam, muhlis adam. Umar al-Khattab raziyallahu anhu, karin, İslam mucizesi değil adı. Resulullah'ın duasının barakatı. İslam'ın kuvvet boyan kişi. Madinanın köçelerini, tündalarını yürürken adat göre. Şahanlı bir çeker ağı da bir ayol kişinin kolu da balası yığılırkenliğini gördü. Çadır tiki oturuptu. Varsa emizliyle balı yığılı yaptı. Onu emizme yaptı. Kelip emizmi istemedi o da ayol para bakmadı. Balı yığılı yaptı. Dat da bir yığılı yaptı. Emizmi istemedi. Hullas açıcı kelip yaman ayol ekansız. Emizmi istemedi o da biz buna iş izleme size dedi. Ben bunu sütten çıkar yapmayın inlemeyin dedi. Ne mi ki sütten çıkarı yapsın dese, Halife Umar
sütten çıkan ballarga keyin nafaka beradi. Oşun için sütten çıkar yapman dedi. Ayol roparasida halife turganligini bilmayapti. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu hushidan kechga yaqin bo'ldi. Keyin o'ziga o'zi aytdiki, "Ey Hattobning bolasi, senga voy bo'lsin. Musulmonlarning bolalaridan nechtasini o'ldirding?" dedi. Va ayolga, "Ertaga xalifaning huzuriga boring. Men ana shu nafaqani belgilatib beraman," dedi. Ana shu kundan boshlab emizilik bolalarga ham tug'ilgan kundan nafaqa beradigan bo'ldi. Bo'lmasam bu kishi tiriligida jannatiligini eshitganida Rasulullohning tillaridan. 10 sahaba ismi aytilganda jannati, ikkinchisi Umar ibn Hattob. Mana shunday bir maqom martabaga yetishgan, Rasulullohni rozi qilgan sahaba o'zini malomat qilib turibdi. Aytar ediki, qaniydi Umarning onasi tug'masa? Qaniydi men dunyoga kelmasam? Qaniydi qilgan amallarim savobimga ham, gunohimga ham, foydamga ham, ziyonimga ham bo'lmasa deb yig'lar edi. Bu Umar odil o'zini shunday malomat qilib turibdi. Biz ham shunaqa qilib malomat qilamizmi o'zimizni? Yana aytar edi, "Robbimning huzuriga borganimda qilgan amallarim foydamga ham, zararimga ham bo'lmasligini orzu qilgan bo'lardim," deydi. Chunki bu kishi muxlis odam edi, birodarlar. Muxlis odam o'zini ustida Robbisining fazli ulug' ekanligini biladi. Muxlis odam har qancha Allohga ibodat qilmasin, har qancha ixlos qilmasin, Allohni ustidagi o'zini ustidagi haqqini ado qilmasligini yaxshi biladi. Borini sarflaganda ham Alloh taoloning fazliga yarasha, marhamatiga yarasha ibodat qila olmasligini yaxshi biladi. Qilgan amalini Allohga minnat qilgan odam Allohni tanimapti, ixlos degan ne'matni totimapti. Qaytarib aytamiz, qilgan amalini Allohga minnat qilgan odam o'zini tanimapti. Endi o'zini tanimagandan keyin Robbisini ham tanimapti. Demak bu odam ixlosni nimaligini totimapti. Astagfirullah. Yamunnuna alayka an aslamu. Qul la tamunnu alayya islamakum. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sodiqin. Arablar kelib, "Biz sizga iymon keltirdik," deb payg'ambarimizga minnat qilishganida ular sizga musulmon bo'lganlarni minnat qilur. Ayting, sizlar menga musulmon bo'lganlaringizni minnat qilmanglar. Balki agar iymonlaringda sodiq bo'lsangizlar, Alloh sizlarni iymonga hidoyat qilganini minnat qilur. Siz iymon keltirganingiz yo'q, Alloh sizni hidoyat qildi, keyin iymon keltirdingiz. Da'vat qilayotgan banda, Alloh taolo shu bandaga haq so'zni aytishlikka yo'l berdi. Ana shu da'vat qilayotgan banda muxlis bo'lishlik kerak. Aytish kerakki, Parvardigor o'zingga hamd sano bo'lsin. Menga shu da'vatni qilishga imkon berding. Meni solih bandalardan bo'lishimga izn berding. To'g'ri yo'lga yetaylaydigan insonlarni menga hamroh qilding. O'zingga hamd sano bo'lsin. Agar shunday desa bu da'vatchi muxlis bo'ladi. Ixlosning alomati oshkora va maxfiy ishlaringizda bir xil bo'lishingiz. Ixlosning alomati odamlar sizni maqtaydimi, yomonlaydimi, sizga farqsiz bo'lishligi. Ixlosning alomati Allohdan boshqalarni o'zingizning amalingizga guvoh bo'lishini xohlamasligingiz. Ixlosning alomati amalingiz uchun bandalardan mukofotni talab qilmasligingiz. Bir odam hajga bormoqchi bo'lib, harakat qilib safarga otlandi. Qo'lida katta mablag' bor, qo'yib ketgani bir ishonchli odam istab topa olmadi. Keyin masjidga boray, masjidda bo'ladi bunaqa ishonchli odamlar dedi-da, masjidga kelib namoz o'qiyotgan odamlarni kuzatdi. Qaysinisini namozi xushu bilan, taqvo bilan chiroyli bo'lsa, o'sha odamga berib ketaman, shu odam omonatdor bo'ladi dedi. Kelib namozxonlarni bir chekada turib tomosha qilib kuzatdi. Ana shularning ichida bitta odamni namozi bu kishiga yoqib qoldi. O'zini xokisor tutgan, ko'zlarini mahkam yuvib olgan, qo'yingki namozi boshqalardan namozdan yaxshi. Namoz tugagandan keyin haligi odam oldiga kelib, "Vallohi menga namozingiz yoqdi. Men hajga ketmoqchiman. Qo'yib ketgani bir omonatdor odamim yo'q, katta mablag'imni sizga bir qo'yib ketay demoqchiman. Nima deysiz?" desa, hali kishi nima deydi? "Men yana roza ham tutdim bugun," dedi. Dedi, bu kishi aytdiki, "Shu ro'zadorligingiz yoqmadi menga.
dedi de omonatni bermay ketdi. Shu bildirgisi kelib turadi. Bildirgisi kelib turadi doim aytdi-ku, matchga biroq gilom solib qo'yibdi. Ertaman chiqsak, yangi gilom palos solib qo'yibdi. Sopi ham bilmayapti, kechqurunda qilib qo'yibdi biroq. Kim qildi ekan? Kim qildi ekan? Desa nafsingiz nima deydi? Men degis keladi, lekin ixlosi bor odam buni yopadi. İhlas birodarlar eng xatarli mavzu. Chunki ixlos dinning yarmi, ixlos amallarimizning yarmi. Payg'ambarimiz aytganlardek, innamal amalu binniyat. Amallar faqat niyatga qarab bo'ladi. Agar niyat to'g'ri bo'lsa, garchi shu amalda qilolmagan bo'lsangiz ham, sizga shu ishni qildi degan savob yoziladi, xotirjam bo'ling. Ertaga jumaga boraman, stroyka bo'lyapti, etak tutadi, men 1000 so'mni beraman deb soldi shuntingizga. Ertaman turib kiydingiz. Shuni shu kiyimingizni keldiz, ete tutayotganda shunday qarasa tushib qoptida pul. Kechqurun solgansiz, o'g'irab qo'yibdimi, tushib qoptimi? Mana 1000 so'm tashamadingiz. Savob bormi sizga? Bor. Chunki sizni qilgan savobli amalingiz sizga savob bo'lish uchun 3ta narsa bo'lish kerak bu amalingizda. Niyat bo'lish kerak. Shu niyatingizga qudratingiz yetish kerak va mana shu niyatingiz bilan qudratingiz yetgan narsani amalga oshirish uchun harakat qilishingiz kerak. 1000 so'mni niyat qildingiz. Qudratingiz yetdi. Cho'ntakka solib olib keldingiz, olib tashlaydingiz yo'q. 1000 so'm bergan savobni oldingiz. Endi aksincha. Niyat yo'q edi. Qudrat bor edi. Qudrat bor, niyat yo'q, lekin tutganda berib qo'ydingiz. Xijolat bo'lganingizdan. Qabul bo'ldimi? Qabul bo'lmadi. Aqulu qawli hada va astagfirullah li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya zabritni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.